Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh, aziz birodarlar. Ekraningizda ko'rib turgan toza Italiya bedanalari, sayroqi Italiya bedana makyonlari. Ushbu makyonlarimiz tuxumda, e'tibor bering, tuxumda. Va bular sotiladi. Mana tuxumga kirgan. Hozir makyon просто menda ko'payib ketganligi uchun aksiya qilib yubordim. Hozir 10 ta makyon tuxumda. Mana hammasi mana. Aziz birodarlar, e'tibor bering, hammasi mana tuxumda. Bular tuxumi olindi. Endi hammasi har xil vaqtda tuxumlayapti. Mana tuxumda. Hammasi. Aziz birodarlar, 10 ta. 10 tasini olganga aksiya qilib beraman. 120 mingdan. 3 qator, 3 qator toza, hammasi chintonik vitaminlar, ichki o'tishga va har xil kasalliklarga qarshi vitaminlar bilan shu jo'jalikdan berib qo'yilgan. Bular hozir xo'rozga qo'shilyapti. Bulardan уже nasl olinyapti. Liniyasi toza. Aziz birodarlar, toza. Bu makyonimiz ham yosh makyon, hali endi bir 25 kun, salkam bir oydan beri tuxumda mana. Mana shu turishi ham bir 400 gramm bor mana. Bo'lagina. Hech qanday bir tagida bir nimasi yo'q, toza makyon mana. E'tibor bering, mana hozir man sizlarga buni ichini ham ko'rsatib beraman. Evet, ichini kechirasizlar. Tagini ko'rsatib beraman. Qani, operator. Bitta mana. Mana ko'ring mana. Hech qanaqangi juda o'ta nima bas. Toza, liniyasi toza, sayroqi Italiya bedanalar. O'zi buni tushungan odam tushunib oladi. Hammasini olganga 120 mingdan. Hammasi shunaqa bo'la yetilgan makyonlar mana. Hammasi shunaqa bir xil. Mana qo'lim to'la turibdi, mana ko'ryapsizlar. Hammasi toza, tuxumda mana. Xo'rozlar hozircha sotuvda yo'q, makyon. 10 ta 10 olganga, e'tibor bering, 10 olganga aksiya qilib beramiz. Mana bunisi ham tuxumlagan 120 mingdan. Donalab olganga bir ikkita 150 mingdan.